festivallar o'tkazish ko'chani asfalt qilishdan ko'ra muhimroq. Ozodbek Nazarbekov. Ukraina qurolli kuchlari Moskva, Sochi va harbiy zavodlari bo'lgan shaharlarga katta hujum qilmoqchi. Putin uni hibsga olish orderi amal qiladigan davlatga boradi. Ukraina Rossiyaga qarshi zombi brigadalarni jo'natmoqda. Rossiyaga kirayotgan migrantlarning barmoq izlarini olish boshlanishi mumkin. Rossiyaning g'alabasi muqarrar, Ukraina yutqazdi. Zelenskiy: Ukrainaning AQShga taqdim eta oladigan g'alaba rejasi bor. Ukraina tashqi ishlar vazirligi Mo'g'ulistonni Putinni hibsga olishga chaqirdi. Vaqtingizni tejashga yaqindan yordam beradigan sabzi to'g'rovchi va chuchvara tuguvchi oshxona jihozlarimizni birgalikda 157 000 so'm evaziga xarid qiling. Sabzi to'g'rovchi jihozimiz yordamida sabzavot va mevalarni bir urinishda to'g'rash imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Festivallar o'tkazish ko'chani asfalt qilishdan ko'ra muhimroq. Ozodbek Nazarbekov. Madaniyat Vaziri Ozodbek Nazarbekov festivallar o'tkazish ko'chani asfalt qilishdan muhim ekanini aytdi. Bu haqda u 26 avgust kunidan 30 avgust kunigacha bo'lib o'tadigan Sharq taronalari 13 xalqaro musiqa festivalining tantanali ochilish marosimi davomida jurnalistlarga bergan intervyusida so'z ochdi. Sizlar ko'p savol berasizlar bizga. Maqom festivali qilyapsizlar, baxshichilik, hunarmandlar festivallari qilyapsizlar. Bular kerakmi? Undan ko'ra asfalt qilgan yaxshi emasmi degan millionta har xil fikrlar bor. Lekin hozir bu kechirasiz-u bitta ko'chani asfalt qilgandan ko'ra muhimroq, chunki inson madaniyatiga tahdid bostirib kelyapti. Shuning uchun bunaqa festivallarga 3-5 milliard so'm ishlatish menimcha insonni asrab qolishda juda muhim. Madaniyat vaziri sifatida bunga asfaltdan ham muhimroq boshqa narsalardan ham o'ta muhim bo'lgan masala deb qarayman, deydi Ozodbek Nazarbekov. Ukraina Rossiyaga qarshi zombi brigadalarni jo'natmoqda. Ukraina qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni Aleksandr Sirskiy Pokrovskiy yo'nalishiga hech qachon janglarda qatnashmagan harbiy xizmatchilardan iborat zombi brigadalarni jo'natmoqda. Bu haqda Oliy Rada deputati Mariana Bezuglaya o'zining Telegram kanalida ma'lum qildi. Sirskiy qanday qilib vayron bo'lgan Pokrovskiy yo'nalishini kuchli mustahkamlashga qaror qilganini bilasizmi? Zombi brigadalari hech qachon jangda bo'lmagan odamlar va bunday brigadalarni boshqarish tizimi bosimga duchor bo'lmagan, deb yozadi parlament a'zosi. 28 avgust kuni Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi Ukraina qo'shinlari uchun eng og'ir vaziyat Pokrovskiy yo'nalishida shakllangani haqida xabar berdi. Shu kuni Debstati portali tahlilchisi Roman Pogorelli Ukraina Pokrovsk shahri taslim bo'lganidan keyin aslida Donbassni yo'qotishini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiya harbiy xizmatchilari sezilarli yutuqlarga erishgan, xususan Pokrovskacha bo'lgan so'nggi asosiy balandlik ularning nazorat ostida. Putin uni hibsga olish orderi amal qiladigan davlatga boradi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Mo'g'uliston prezidenti Xurel Soxning taklifiga binoan 3 sentyabr kuni rasmiy tashrif bilan Mo'g'ulistonga boradi. Bu haqda Kreml matbuot xizmati xabar berdi. Putin Sovet va Mo'g'ul qurolli kuchlarining Xalxin Gol daryosida yapon militaristlari ustidan qozongan qo'shma g'alabasining 85 yilligiga bag'ishlangan tantanali tadbirlarda ishtirok etadi. Muzokaralar chog'i davlat rahbarlari Rossiya-Mo'g'uliston keng qamrovli strategik sheriklik munosabatlarini yanada rivojlantirish istiqbollarini muhokama qiladilar. Dolzarb xalqaro va mintaqaviy muammolar yuzasidan fikr almashiladi. Bir nechta ikki tomonlama hujjatlar imzolanishi rejalashtirilgan, deyiladi xabarda. Mo'g'uliston 2000 yilda Rim ustavini imzolagan, shu bilan birga mamlakat uni 2003 yilda ratifikatsiya qilgan. Shunday qilib, u xalqaro jinoyat sudining ishtirokchisi hisoblanadi va uning qarorlarini bajarishga majburdir. 2023 yil dekabr oyida Mo'g'ulistonlik sudya birinchi marta xalqaro jinoiy sud sudyasi bo'ldi. Mo'g'uliston prezidenti bu mamlakatning xalqaro maydondagi obro'-e'tibori va xalqaro tashkilotlarning Mo'g'ulistonga bo'lgan ishonchi o'sishi va mustahkamlanishining belgisi ekanini aytdi.
Zelenskiy: Ukrainaning AQShga taqdim eta oladigan g'alaba rejasi bor, dedi Vladimir Zelenskiy. Uning so'zlariga ko'ra, Kursk operatsiyasi ushbu rejaning tarkibiy qismlaridan biridir, deb yozadi Strana nashri. Men bu rejani birinchi navbatda AQSh prezidentiga taqdim etaman. Bu rejaning muvaffaqiyati ular bizga reja uchun zarur narsalarni berish yoki bermasligi, biz bu rejadan erkin foydalana olishimizga bog'liq, dedi Zelenskiy. Qayd etilishicha, Ukraina prezidenti rejani nafaqat Baydenga, balki Harris va Trampga ham ko'rsatishni rejalashtirmoqda. Rossiyaning g'alabasi muqarrar. Ukraina yutqazdi. AQSh tahlilchisi: Maxsus operatsiyada Rossiyaning g'alabasi muqarrar, chunki rus armiyasi allaqachon Dnipr daryosiga juda yaqin kelgan va agar kerak bo'lsa, uni kesib o'tishi mumkin. Bu haqda AQSh markaziy razvedka boshqarmasi sobiq tahlilchisi Ray McRovern Dialogue Works YouTube telekanaliga bergan intervyusida aytib o'tdi. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiya armiyasi va Dnipr daryosi o'rtasida ozgina qolgan. Mutaxassisning ta'kidlashicha, Kiyev Kursk viloyatida eng yaxshi qo'shinlarni yo'qotayotgani sababli Rossiya qurolli kuchlarining ustunligi ham mustahkamlanmoqda. Rossiyaning g'alabasi muqarrar. Nega men buni aytyapman? Harbiy taktika, harbiy strategiya haqida biror narsa bilganim uchun. Men 27 yil davomida Markaziy razvedka boshqarmasida ishlaganman. Ruslar oldinga intilmoqda, deydi Makoverin. Ukraina tashqi ishlar vazirligi Mo'g'ulistonni Putinni hibsga olishga chaqirdi. Ukraina tomoni Mo'g'uliston hukumati Vladimir Putin harbiy jinoyatchi ekanligidan xabardor bo'lishiga umid qiladi, deyiladi departament bayonotida. Departament shuningdek xalqaro jinoyat sudi Putinni ukrainalik bolalarni Rossiyaga noqonuniy ravishda majburan o'tkazishda gumon qilib, hibsga olishga order berganini va Mo'g'uliston bu sudning yurisdiksiyasini tan olganini eslatdi. Ukraina qurolli kuchlari Moskva, Sochi va harbiy zavodlari bo'lgan shaharlarga katta hujum qilmoqchi. AQSh razvedka hamjamiyatidagi manbalardan olingan ma'lumotlarga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari Rossiyadagi muhim nishonlarga 600 kilometrgacha masofaga uchadigan Storm Shadow qanotli raketalari bilan zarba berishni rejalashtirmoqda. Tanlab olingan hududlarga quyidagilar kiradi: Novorossiyskdagi flot, Sochi shahridagi prezident qarorgohi, Sevastopoldagi havo mudofaa tizimi, mudofaa va porox zavodlari, shtab-kvartirasi Rossiyaning janubidan Moskvagacha joylashgan harbiy kazarmalar, poytaxtning o'zi va Sankt-Peterburg, Rossiya armiyasi uchun harbiy texnika va yoqilg'i o'tadigan transport uzellari. Avvalroq ommaviy axborot vositalari Yelisey saroyida Ukraina qurolli kuchlariga Vladimir Putinning Sochidagi qarorgohiga, Rossiyaning chuqurligidagi harbiy va ishlab chiqarish obyektlariga butun raketa masofasi bo'ylab zarba berishga ruxsat berish imkoniyati muhokama qilingani haqida xabar berilgandi. Biroz oldin The Telegraph va The Guardian ham Buyuk Britaniyaning rasmiy jamoatchilik ruxsatsiz Rossiya hududiga Storm Shadow hujumlariga ruxsat berilganini tasdiqlagandi. Rossiyaga kirayotgan migrantlarning barmoq izlarini olish boshlanishi mumkin. 1 dekabrdan boshlab Rossiyaga kirish uchun chet elliklar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar tomonidan biometrik ma'lumotlarni taqdim etish bo'yicha sinov loyihasi ishga tushirilishi mumkin. Bu haqdagi qonun loyihasi Rossiya raqamli rivojlanish vazirligi tomonidan taklif qilindi. Qayd etilishicha, tajriba 2 bosqichda o'tkaziladi. Avvalgi bir nechta nazorat o'tkazish punktlarida Sheremetova, Domodedovo, Vnukovo, Zhukovskiy aeroportlarida, shuningdek Orenburg viloyatidagi Mashtakovo avtomobil nazorat o'tkazish punktida chegarani kesib o'tayotgan xorijliklar biometrik ma'lumotlari olinadi. Ikkinchi bosqich barcha sayyohlarga taalluqlidir va 2025 yil 30 iyundan 2026 yil 30 iyungacha davom etadi. Taklifga ko'ra, Rossiyaga vizasiz kirish uchun barcha chet elliklar maxsus arizada biometrik ma'lumotlarni oldindan topshirishlari va tashrif maqsadi haqidagi ma'lumotlarini taqdim qilishi kerak. Shuningdek, viza rejimida Rossiyaga boradiganlar sayohat hujjatlarini, shu jumladan fotosurat bilan ariza shaklini berishi zarur. Bildirilishicha, o'zgartirishlar Belarus fuqarolariga, 6 yoshga to'lmagan bolalarga, diplomatlarga, diplomatik vakolatxonalar va konsullik xodimlariga, Rossiyada akkreditatsiyadan o'tgan xalqaro tashkilotlar va ularning vakolatxonalari xodimlariga taalluqli emas. Agar tajriba muvaffaqiyatli deb topilsa, bu qoidalar doimiy bo'lib qoladi.